Rahman surasida oyat keladi. Marajal bahrayni yaltaqiyan baynahuma barzakhul la yabghiyan. Alloh azza va jalla ikki bahrni, ya'ni dengiz va daryoni yaltaqiyan, bir-biri bilan uchrashadigan qilib qo'ydi. Va baynahuma barzakhul la yabghiyan, ularning o'rtasida to'siq bo'lib deydi. Dengiz bilan daryo suvini o'rtasida to'siq bo'lib, la yabghiyan, bir ikkinchisiga qo'shilib ketmaydi. Tasavvur qiling, dengizning suvi odatda qanday bo'ladi? Sho'r bo'ladi. Ichishlikka yaroqsiz bo'ladi. Daryolarniki esa chuchuk bo'ladi. Ichishga yaroqli bo'ladi. Daryo suvidan ko'ra dengiz suvi ko'proq, to'g'rimi? Endi o'sha daryo suvi dengiz suviga yoki dengiz suvi daryo suviga qo'shilar ekan, bir-biriga o'sha suvlar aralashib ketmaydi. Chuchuk suv sho'r, sho'r suv esa chuchuk bo'lib nordam bo'lib qolmaydi. O'sha to'siq bor o'rtada. O'sha parda bor o'rtada. Abuna Alloh azza va jalla qilib qo'ygan.